terma jamoalar bazasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda hozirgina Navbahor jamoasining mashg'ulotlari yakunlandi. O'tkir Yusupov va Zabuxullo O'rinboyev yakka tartibda mashg'ulot o'tkazganligi sababli mashg'ulotlarda qatnashmadi. Qolganlardan deyarli barcha mashg'ulotlarda qatnashdi. Sportso'z orqali mana shu mashg'ulotlardan qiziqarli intervyularni, mashg'ulotlarni tomosha qilishingiz mumkin. Timur aka, avvalambor assalomu alaykum. Men yig'inda O'zbekistondagi qismim yakunlanib qoldi. Yig'in umuman qanday ketmoqda? Alaykum salom. Xudoga shukr, yig'in yaxshi o'tyapti. Bola hammasi yaxshi shug'ullanyapti, kayfiyat bilan. Reja bo'yicha tayyorgarligimiz ketyapti. Shuning uchun normal, hammasi sog'lom. Qo'shilishlar bor, yangi o'yinchilar tekshiryapmiz. Hammasi jarayonga ketyapti. O'ylaymanki, yaxshi tayyorgarlik bo'lyapti. O'sha dekabrdagi yig'inlarga borganimiz uchun Farruh Qodirov mashg'ulotlarda qatnashyapti sizlar bilan, lekin u Surxonga o'tdi. U bilan nima bo'ldi, Timur aka? U bilan hech nima bo'lmadi. Uni qo'rqib keldi, bir ko'rdik. Qanaqa futbolchiligini, imkoniyatini qaradik, darajasini. Yaxshi futbolchi, yaxshi taassurot qoldirdi. Lekin endi oldida bizda raqobat bo'lgan sari, o'shaning uchun yoshdagi o'ynagani yaxshi, o'shaning uchun yana qoldirmadik. O'sha Zabuxullo O'rinboyev bilan O'tkir Yusupov hozir mashg'ulotlarda ko'rmayapmiz. Ularda individual programmasi bor edi. O'shaning uchun ular fitnessda ishlashyapti отдельно. Timur aka, shu hozirgi mana shu jamoani deyarli hammasi jamoada qoldi desak bo'ladimi? Masalan, Muhammad Alg'iyosov bilan hali Ruslan Bekjiyanov, ular hammasi kerakli futbolchilar albatta qoladi jamoada. Ya'ni bu jarayon ketyapti, o'shaning uchun hammasi joyida, kerakli futbolchilar jamoada bo'ladi. Я иду сюда, куда Кова пошел? kadrlar qanaqa chiqyapti? Только уйди выше сюда сразу, уйди в марке, сюда выше. Идет. Раз, появился. Раз. Два. Три.
всегда построение. Шли. Шли. Хорошо. Раз, два, 3, 4, 5. Молодцы. Раз, два. Пойдет. Раз, два, 3. Хорошо. Хорошо. Вызывай касание можете. Высоко. Четверки одеваем желтые. Руся, Умар, Диора, Бог, Зот, Шот, Асан. Красный. Futbol o'ynagan narsa bo'ladimi? Старший, Шок, Futbol Али. o'ynagan bo'lish kerak. Старший Али. Кува, Малик, Асад, Аслом, Ислом. И синий одевает. Джавахир, Али второй. Стейджи, Шок, Макрон, Запад. Yo'q, ko'rinmadi lekin. Ha. Диля, идет, стоит секундомер. Стоит. Assalomu alaykum avvalambor Diyor aka, mashg'ulotlar haqida gapirishdan oldin siz o'sha jarrohlik amaliyotini amalga oshirdingiz. Hozir poliyada trenировка qilamiz. Mana shu jarohat umuman o'tib ketdimi? Tuzaldingizmi 100%? Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Turibdi ko'ryapsiz, bu rutbamiz faqat Toshkentda уже o'tgan ichida tushib ketamiz Turkiyaga. Jarohatga kelsak, уже полностью tiklandim. Xudoga shukr. Shu sekin-sekin endi o'sha mavsumdan O'sha Paxtakor jamoasidagi faoliyatingizdan so'ng Navbahor jamoasiga ko'chib o'tdingiz bu mavsumda. Bu jamoaga ko'chib o'tish qanday bo'ldi? shu travmadan keyin bo'ldi. Kontraktim tugadi nimada Paxtakorda. Yangi kontrakt bermadi. Yo'q, endi berdi. No, kelisha olmadi. Shuning uchun eng qulay variant shu Navbahor bo'ldi, chunki plus bolельщиклari zo'r, chempionskiy nimasi ham bor. Eng katta nima Timoraga kelgan, Kapadze. Shunga shu Navbahorga. O'sha yangi mavsumning kutilmalari qanaqa? Baribir jarohatdan endi qaytdingiz. Baribir isbotlamoqchimiz bu Yo'q, bo'ladi. endi конечно, xudo xolasa yangi vizit bu menga, yangi chaqiruv, shunga kuchim bo'lgan kuchimni beraman. Navbahor chempion bo'lish. Mavsumda To'xtang. Legionerga aylanishi mumkin degandingiz, shu masalaga ham to'xtalib o'tsangiz kerak. Legionerga aytavering. Ha. Legionerga ikkita chaqiruv bo'ldi. No, eng qulay variant shu travmadan keyin O'zbekistonda qolish. Chunki formani nabrat qilib olishim kerak. Keyin уже xudo xolasa shu jahon chempionatiga tayyorgarlik. Shu legionerga aylanolmay qolganingiz jarohat bilan bog'liqmi shunda? Yo'q, u oldin edi. Bundan oldin. Yozdami? Da. O'sha nima bo'lganini aytib bering. Shu tizzamda menisk bo'ldi trenovkada. Keyin bir oychami O'zbekistonda qoldim. Faqat viza qildim, keyin o'sha Germaniyaga borib, shu ozgina qolib ketdim. O'tda baribir Yevropada boshqacha-yu baribir. Tayyor shuning uchun qoldim Navbahorga. Eng qulay variant. Rahmat. rahmat. Sport so'zining katta jurnalistlaridan Oybek Yo'ldoshev. Ya'ni просто zaryad o'chib qoldi. Obbo. Yig'in qanday ketmoqda? Assalomu alaykum, avvalambor. Yig'in juda zo'r o'tyapti. Har kun qiziqarli trenirovkalar, intensiv. Har xil ko'proq kuchga ishlayapmiz. Trenirovka juda qiziq o'tyapti. O'sha o'tgan mavsumning birinchi qismini Neftchida boshladingiz, keyin Navbahorga ko'chib o'tdingiz. Mana shu haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Biroz Neftchida omadsiz boshlandi, no oxiri nisbatan yaxshi tugadi baribir. Endi omadsiz ham deb bo'lmaydi. O'yin amaliyotimiz sal kamroq bo'ldi. Shunga ko'proq o'yin amaliyoti uchun, ko'proq hozir biz yoshmiz, ko'proq o'ynash uchun Navbahor jamoasiga o'tdim. Navbahor ko'pincha o'yinchilarga tramplin bo'lib kelgan. Xudo xolasa keyingi biz ham legioner bo'lish niyatimiz bor. O'sha yangi mavsumda kutilmalar qanaqa baribir?
yangi mavsum kutilmadi. Endi oldindan hamma narsani aytib bo'lmaydi, lekin Xudo xolasa kelayotgan mavsumga kuchli tayyorgarlik ko'ramiz. Xudo xolasa yaxshi natijalar bilan muxlislarni xursand qilishni xohlaymiz. O'sha yangi mavsumda Timur Kapadze boshqaradi Navbahor jamoasini. Hozirda shu tayyorlanmoqda. Mana shu haqida ham tayinlov haqida ham aytib o'tsangiz. Birga ishlagansizlar baribir oldin. Timur aka juda zo'r tayyor, zo'r murabbiy. Timur akadan futbolni o'rgandim desam ham bo'ladi. Chunki bu yoqda Navbahorda ham yana qolishimni asosiy sabablaridan biri Timur aka bo'ladi. Shu Timur akada masalan nima desa bo'ladi? Futbol o'ynash oson deb o'ylayman. Timur aka bilan oson. Osonroq. Yangi mavsumga necha foiz tayyor bo'ldingiz hozircha? Sborlar endi boshlandi aka, Xudo xolasa sezon boshlanishigacha 100% tayyor bo'lamiz inshaalloh. Lekin bor kuchimizni berib, o'zimiz ustida ko'proq ishlaymiz. Yangi mavsumda omad, Xudo xolasa gollar kutib qolamiz. Rahmat aka. Sizlarga ham omad tilayman.